Rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i. Izlama hech qanday tashxisu malham, tobora avjlanar dardning o'chog'i. Yetolmasam kerak Toshkentgacha ham. Tek qo'y, qo'zg'atmagin, vujudim og'rir. Ellikqal'a degan yurtda ne gunoh? Vatanning sharqida tug'ilib, oxir g'arbida o'lmoqni bitibdi Alloh. Ig'vo tarqatmanglar maza bemaza, mabodo yuz bersa biror bir korxol, Toshkentda ochmasin hech qanday aza, sim qoqing Abdulla Orifga darhol. To'xta, aytib qolay jon pishmasidan: hammasi joyida, seyf, stol, palos, faqat Yozuvchilar uyushmasidan bir varoq ariza qarzim bor, xolos. Aytgancha, stolim chap tortmasida bir shoir yigitning qo'lyozmasi bor, adashmasam, edi yurtga qasida. Shuni nashriyotga taqrizga yubor. Og'zim quriyapti, suv ber bir qultum. Ruh o'zin ulfati jondan toymoqda. Oh, ota bo'lib men nima ham ko'rdim? Yuragim kuymoqda, ichim kuymoqda. To'rt bolamdan birin menda ko'ngli yo'q. Nima qilay axir, Xudoyim aytsin. Nazira o'gaymas, uning o'g'li yo'q. Boburga aytinglar, Darxonga qaytsin. Shoirning she'rlari taqdiri derdi, rosti ishonmasdim, bosmasdi titroq. Nahot Robbim menga shunday dard berdi? Taqdirim bo'ldimi lola qizg'aldoq? Jonsiz jigarimga botmoqda tikan, qoraytirib borar yuzlarimni g'am. Aslida she'rlarim peshonam ekan, to'yin ko'rolmadim qizlarimni ham. O'lsam, uch qizimga bo'ladi og'ir. Ehtimol, ular ham qilishar toqat, yig'lashib yig'lashib ko'nadi oxir. Onamni ko'ndirib bo'lmaydi faqat, kor qilmaydi unga hech himmatingiz. O'zin ado qilar jonini yeya. Ayting sekingina, Muhammadingiz ketdi Muhammadning yoniga, deya. Soat nechi bo'ldi? Qosh qoraydimi? Jonga tegdi dersan shu shoiri ham. Menga havo yetmas, jon toraydimi? Buncha hayaladi Azroili ham. Kelishini kutamiz endi, nachora. Bir shoir jonida intiqomi bor. Aytgancha, 3 kundan keyin bechora Nozima qizimning imtihoni bor. Eh, nima bo'lar a? Rektorga borgin, bir iltimos qilgin uchrab o'ziga. Tegsa tegibdi-da yordami axir Muhammad Yusufning bitta qiziga. Ana kelayotir ajal pishqirib, uzmoq bo'lar rizqu saodatimni. Qaysi bir so'zimda olar, ishqilib. Aytib qolay endi shahodatimni.